davriy sistema va davriy qonun mavzusi 15 test quyidagi jadvaldan foydalanib x atomining nisbiy atom massasini toping nisbiy atom massa bu ar protonlar soni va neytronlar soni yig'indisiga teng bo'ladi agar bu yerdan protonlar soni va neytronlar sonini topa olsam ikkalasini qo'shib massani topib qo'yaman Menga berilgan x demak minus ioni mana bu yerda x minus ioni berilgan va shu ionda 36 ta elektron bor ekan elektronlar soni o'ttiz oltiga teng ho'p x minus ioni degani x atomi o'ziga bitta elektronni biriktirib olgan degani elektronni zaryadi manfiy agar biron bir atom o'ziga bitta elektronni biriktirib olsa u a, minus ioniga aylanadi masalan ftor bitta elektronni biriktirsa o'nta elektronli ftor minus ioniga aylanadi ftorni o'zida esa 9 ta elektron bor demak 9 ta elektron bor unga o'tsa demak 10 ta elektron bo'ladi lekin tarkibidagi proton neytron o'zgarmaydi chunki proton neytron bu yadroda bu yadroda atrofida aylanadigan elektronlar bo'lsa chiqib ketishi mumkin yoki qo'shilishi mumkin elektron elektron qo'shilsa manfiy zaryadga ega bo'ladi atom elektron chiqib ketsa esa musbat zaryadlanib qoladi demak bu yerdan manfiy zaryadga ega ekanligidan bitta elektronni qo'shib olganini bilishimiz mumkin elektron protonga teng bo'ladi qachonki atom nol zaryadda bo'lgan paytda elektron neytral bo'lgan paytda lekin hozir bu yerda atomni elektronlari protonlardan bittaga ko'p chunki manfiy zaryad demak protonlari o'ttiz beshta bo'lishi kerak mana bu yerda a o'ttiz beshga teng bo'lishi kerak o'ttiz beshga -ke teng bo'lishi kerak neytronlar soni berilgan protonlardan 10 tagi ko'pligi demak 35 besh plyus o'n qirq bo'lishi kerak protonlar bor neytronlar bor ikkalasini qo'shaman 45 besh plus o'ttiz bu yerdan chiqadiki 80. demak elementni nisbiy massasi 80 bo'lishi kerak Xo'p, endi 35 beshinchi element qaraymiz mana bu protonlar soni 35 bo'lganligidan demak 35 beshinchi elementga qarashimiz mumkin 35-chi element bu ko'rib turibmizki brom. mana 35-chi element massasiga qarasak haqiqatda 80. demak masala to'g'ri ishlandi haqiqatda protonlari to'g'ri topildi neytronlari va elementning massasi ham to'g'ri kelyapti